To'rxon aka, tuzukmisiz? Qalaysiz? Chiqishlar tinchmi? Nima yangiliklar? Jamila, Toshkentga kelib shunchalik o'zgarib ketdingmi? Ayam sen bilan ko'rishishimni aytgandi. Mana tachvoz. Yuring, man sizga Toshkent kimligini ko'rsatib yoqaman. Nimani ko'rsatasan? Toshkent kimligini de tushunmayapsizmi nima? Qayerdan olding bu gapirishni? Ketdi, ketdi, ketyapmiz-da. Voy, o'lay. Qalay yoqyaptimi sevimim qishloqdagi tengdoshim? Zo'r ekan, yoqdi menga. Yurasi kelib qolsa, man senga choy poy qilib bera qolay. Enangni o'g'limanmi sanlaysan? Yur. Yura qoqing. Toshkentchani qachon yodlading? Uxlayotganda yodladingmi? Chala yodlabsan. Nima deb tachvoz? Kimdir bizga qarab qo'ydimi? Jamila, hech piching olmayaptimi? Zo'r qilib gapiryapsan. Ha? San toshkentchani eshitib, men uyalib ketyapman. Iltimos, gapirma. Ayni biz o'rganib qolganmiz-da. O'li. Voy, Jamila meni liqillabdi-ku. A bu pampulushada bunaqasini faqat Munneftdan topasiz. Ani Muqimiy ko'chadagimi har xil shirinliklar sotadigan? A bu ikkinchi filialida Suimunga ochilgan. Zo'r ekan, qani yeb ko'raychi. Muncha zo'r bu, muncha yumshoq. A bu paxtadek bulutga o'xshaydi-da, dundiqqina. Jamila, Toshkentga kelganiga necha yil bo'ldi? U hafta payshanba kuni keluvdim. Tez seni olib ketayda qishloqqa. Bo'lmasam bo'lka Toshkentchaga yangi lug'atlar qo'shyapsan. Tirilinglar. O'zingcha. Qatga deguncha? Qatta. Qatta demaydi, qatga deydi. Qatga. Garang, ha. Biliyor musun ben Toshkentliyim. Sokakta bugün ben şaşlıkıyım.